Xo'p. Assalomu alaykum, Hamza Uz kanali obunachilari. Bugun biz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar Anjuman ko'chasi Nuriddin akamizni xonadonlaridan ikki bosh sigirlar chiqaramiz. Yoqqan bo'lsa, bittadan layk tugmachasini bosib, qo'ng'iroqchalar yoqib borasizlar. Mana shunaqa kimga kerak bo'lsa, sigirlar bor, sotiladi. Pullar yengil, вообще bomba narx bo'ladi pullar. Qani bo'lmasam videoroliklarimiz boshlaydi. Hozir Nuriddin akamizdan boshlaymiz. Alaykum, Nuriddin aka, qalaysiz? Siz? Yaxshimi? Yaxshimisiz? Assalomu alaykum, Hamza Uz kanalining obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka ukalar, YouTube ishqibozlar, chorva ishqibozlari, musofirda yurgan aka ukamiz hamisha Alloh panohida bo'lsin, uka. Ikkita yaxshi molimiz bor. Hozir mana bu egizak qilib berdik, monisini qo'shib berdik. Monisi o'zini bolasi, Azizbek. Xudo xohlasa, buni kelgunizgacha kelinni sog'ib beribdilar, endangiz. Mana bunisi yangi tug'di, Azizbek. Necha kunlik bo'ldi? Shanba kuni ertaman tuqqan bola. Shanba kuni ertalab Ammo tuqqan. sutga boy, omma. Sutga boy. Hozir boy. yetalab ko'rsatib ma'lumotlarni beramiz. Xudo xohlasa. Yuvoshliklarni ko'rsatamiz, Azizbek. Mollarimiz. Sag'ib ko'rsatiladi. Hammasini. Tishlarini ochib ko'rsataylik-da. Ha, tishlarini. Mana Azizbek tishlar. Tishlar. Mana sakkizinchilarni endi ana. Endi to'ldiryapti To'g'risi. sakkizinchilarni. Azizbek, bunisini ham ochib ko'rsatib beraylik, Azizbek. Bunisi ichi butun hamroq, uka. Tishlar. Mana shunday. Bolalari xunajin. Bolalari hammasiniki xunajin. Hammasini xunajin ekan. Akalar, yoqqan bo'lsa, bittadan layk tugmachasini bangillatib oladilar. Buni endi bugun arqonga tushirdik. Bugun endi arqonga tushirildi mana. Ertalab ko'rsatib berilyapti. Taylarini oling, taylarini, taylarini. Mana. Azbi 15 16 sut beryapti. 15 ta 16 ta suti bering. Obunachilarimizga 12 litrga sotaveramiz. 12 litrga sotiladi. Sotilaveradi. Chanqab bo'lib, taylarini qarang. Taylari chiroyli. Chiroyli ekan mol. Yuvosh, ushlab ko'ravering. Mana yuvoshgina. Dehqon akalarimiz aloqaga chiqsin, nomerlarni qo'yib ketamiz. To'ppa-to'g'ri. Bolasini ham qarang, свет. Bolasi ham zo'r ekan. Yaltirlaydi. Chiroyli xunajin bo'ladi. Chiroyli xunajin bo'ladi. Sigir bo'ladi. Xudo xohlasa, layklarni bittadan bossin, xudo xohlasa. Pulini qancha deymiz? Puli 30 million so'm, ichida kami bor. Aka, 30 million so'm demaylik. Keyin qo'lingizni bering. Bo'ldi mana. Aka, 28 deylik. 29 million so'm oddiy. 28 million so'm deylik. 29 deylik. Obunachilarga. 29 deylik. 28 deylik. 28,5 million bo'ldi. Bor. Bor barakani. 28,5ga vidin ketadi obunachilar. Mana. Mana arzon, arzon. 28,5ga tushirib qo'ydi. Vidin. Telefon qilinglar, aloqaga chiqinglar. Savdo sunnat, akalar. To'ppa to'g'ri. Olgan odam yaxshi baraka topadi. Odam ham bunda yaxshi baraka topadi. Mana. Bunisimiz bolalari azbi. Bolalari xunajin. Bittasi qo'shilgan. Bittasi qo'shilgan, to'g'risini ayting, qabul qilib bo'lgan. Bittasi qo'shilgan, qabul qilib bo'lgan. Akalar, ezi so'raganlarga. Mana. Bo'ylari ham aytib o'tib keting, 1.30 dan baland, 1.25 dan baland. Azbi. 1.30 dan baland bo'ylari mana. Nazorat olib. Bemalol telefon qilaversa, bo'ylari 1.30 dan baland. 10-12 ham shunaqa, 1.30 dan baland. Plyus minusga kelaveradi. Obunachilar. Ezi. Nechta tushda beramiz buni? Azbi, buni sog'ilgan holati. Bolalardan tashqari 8 litrga sotaveramiz. 8 litrga sotilaveradi. Bitta bolasi bilan sotsak, 12 litrga sotamiz. 12 litrga sotiladi. Ha, bitta bolasi bilan olishsa, ikkita bolasi bilan olishsa, 8 litrga sotamiz. Ikkita bolasi bilan. Olinsa 8 litrga sotiladi. Orqalarini ham olyapmiz Mana. kattaligini. Bu et boshi yaxshi azizlar. Et boshlari hamma yo'g'i joyida ekan. Joy joyida. Pulini aytaylik. Pul ikkita bolasi bilan 42 million so'm, bitta bolasi bilan 38 million so'm. Xayrini qilib beraylik. Beraman, xayrini qilib beraman. Obunachilarga O'qitib qo'yasiz. 40 mana shu yezdi bolasi bilan sigirni olamiz, uchala bolasini 39 million beradi. Barobar aka. Viding ketadi 39 millionga. Akalar. Bolalarini ham ko'ryapsizmi? Bolalarini ham alohida olib qo'yaylik. Bolalarini. Mana Mana o'ziniki. bolalarini ko'ringlar. Bu qo'shma. Mana qo'shma ekan, bu o'ziniki ekan. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar сразу. Azizbek, emish holatlarini olib qo'ying. Mana. Bemalol aloqaga chiqaverasiz. Akalar, mislari nima deyapti mana. Bular bir degan gap qo'yishadi. Bir Iydiramiz akalar. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Sigirlarimiz dastlabkalari qayerda aka? Vodiy bo'ylab Namangan, Vodiy bo'ylab dastlabkalari bepul. O'sh chegarasi, bag'i So'x chegarasigacha bepul azizlar. Bepul. Obunachilar telefon qilishsin mana yedirish. Bangillab qoldilar. Bolasini ichib bitta o'tmaydi azizlar. Picha o'tmaydi. Olgan odam chiroyli baraka topadi, Xudo xohlasa. Yeb ichishiga Ha, yeb ichish. o'zini o'zi emsa molingizni qaytib olasiz. Qayta olaman, saqchi og'zida. Mana. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Qo'shningizga tavsiya qiling azizlar, qo'shningizga. Kommentariyaga kim qayerdan yozib ketasizlar. Azizlar, yana olavering. Mana, aka. Sho'valarni qaranglar. Suvvalar. Hali nima deyapti? Zo'r. Yuvoshliklari. Yuvoshliklari juda zo'r. Akalar, sirraz aloqaga chiqaverasizlar. Puli ham arzon azizlar. Pullari arzon narx etdi. 28,5 million ozgina ayiri bor. Viding ketadi akalar mana. Mana. Ko'ringlar sizlardan. Toshcha elini ham bor. Undan ham chiroyli. 5 ta ekan a? 5 tani qarang, tushini. 5 ta. Orqasidan olib ko'rsatib qo'ying. Mana. Akalar 5 ta. Ha. Mana. Dumini ochib qo'ying sen. Mana nima deyapti? 5 ta. Azizbek. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Ko'ryapsizmi? Esli aka. Bo'ldi. Orqasida o'zingiz o'tirdingiz, tepdimi? Tepgani yo'q, a? Akalar, sigirlarga aloqaga chiqinglar, сразу sotiladi. Murojaat uchun telefon nomerlarini aytib o'tamiz. 90lik. 90 840 60 06. Aloqaga chiqinglar. Viding ketadi. Laklar bossin. Laklarni bangillatib. Azizbek, buni ham yuvoshligini ko'rsatib qo'yaylik. Buni ham yuvoshligini ko'rsatib qo'yaylik. Azizbek, bizda tepadigan, tushadigan mol chiqmaydi. Mana. O'tdan zo'r chiqadi. Sho'valar. Hammalaring ko'ryapsizlar. Aloqaga chiqishsin. Aloqaga chiqishadi obunachi. Layklarni bossin. Ezi. Mana. Tugataveramiz. Xo'p, akalar, ukalar, oldindan hatto kamchiliklarimiz bo'lsa uzr so'raymiz. Bittadan layk tugmasini bosib, qo'ng'iroqchalar yoqib, hamma obuna bo'linglar. Mana shunaqa sigirlarim bor, novvoslarim bor, bizga aloqaga chiqaverasizlar, borib chiroyli qilib syomkalarni qilib beramiz. Mana Nuriddin akam ham rahmat. Sizga ham tetkizgan vaqtlaringizga rozi bo'lasizlar. Qaddingiz va qadringiz baland bo'lsin. O'zingiz uchun ehtiyot qiling, yaqinlar uchun salomat bo'ling.